Bolalar, mashinalar bilan musobaqa o'ynayapmiz. Tasavvur qilyapsizlarmi? Nechtasi bu чёрт larni dabdalasi chiqib ketyapti. Kayfga berilib ketyapti. O'ynashini qaranglar bularni. Menga bir tiyin, bular qanaqa joyga boradi, qanaqa joyda o'ynaydi. Lekin bularni слабый ligini qaranglar. Bolalarni ham, qizlarni ham, qizlar-ku mayli, onasini emsin. Lekin bolalarni qaranglar. Bu yoqda erkak bormi deb o'ylasangiz, yo'q. Bu yoqda chotini orasida hech nima yo'q, ayollar bor faqat. И все. И mashular bilan biza hayotda musobaqa o'ynayapmiz. Haqiqiy мужик lar, tasavvur qilaylik, bularni ustidan biza fucking yugurib o'tib ketamiz.